Endilikli vatandaş iki kelimede muhakeme siz bilemizge. Aval çisla 2022 yıl 2. ayının 20. günü bugün hep bugün düşenbe. Yukarıda körüp ettik. 18-17 gündür München şehirde halkara bexaterlik yığını, yıllık yığını çakırıldı, ayaklaştı. Cungo'nun mudir yani taşki diplomatiya işleri şanısından mudire, diplomatı Wang'ye yığında notok sözlüğünde şundak dedi. Amerika hazır stiriye kesilik griptar oldu. Edden aşırı etti. İkincisi eğer muşeni yani Cungo'nun casusluk şarını urup çürüş meselesini yani kengaytip teşvik tergibat kılıdığın bulsa Amerika Koşmuş Ştatları bez pamplida oldu. Xitay bunun tercümesi adakçı ilişimiz. Cungo'nun diplomatı München yığınada birinci bulup adakçı ilişimiz dedi. İkinci bulup Amerika'nın Siriya kesilik griptar boldu dedi. 40 neçe devlet, 100 neçe diplomat, ministerler yığınında Wang'yi ana şundak dedi. Demek hazır vaziyet yaki Amerika-Cungo münasibetin qayar yetkenligini görüyorsun. Şunun da ahire kelgende nemedir? Mesela Avrupa İttifakı'nın sözünü görüp ettik. Rusya'ya harbiy kural yarak setip vermedi. Amerika Koşmuş Ştatlarının devlet sakatı Antony Blinken München yığınında ve Wang bilen görüşkende Rusya'ya harbiy kural yarak setip vermedi dedi. Bugün 20. günü yana muhbirlarını kütüveliş yığınında Johnson Jay'nin video filmiga qarasa, yani şunda dedi ki devlet işler katibi Antony Blinken Cungo Ukrayna uruş kılıvatkan Rusya'ya ecellik kural yarak, harbiy kural yarak setip verme yani kırgıcı kural yaraklarını setip verme deb yana bir qatam tekrar. Endi hazır misal keltireyli. Johnson James 2 gündür bir 2 parça video film koyup verdi. Birinci video filmde dedi ki hazır Cungo Kompartiyası Moskva şundakla Amerika Koşmuş Ştatları o'tirisidagi münasebetlerinin ciddilik derecesini körüp turup silen hazır Amerika Koşmuş Ştatları hükümeti Tayvan'ın prezidenti Tsai Ing-wenni Amerika'nı ziyaretga taklif qilish uchun kelarapti. Tayvan'ın Tashqi ishlar ministri Wu Zhao ile Washington'da suhbatlashadi dedi Johnson'ga. Ondan bugün etdigende 20. gün yana etdigende kelgan bir video filmida filosof Johnson'ga shundaq dedi ki endi qaraymiz ki Cungo Kompartiyasi bo'libmi Xi Jinping Amerika'nı endi aldap ketkili bolmaydiganligini körüp yetti, közü yetti. Şunu Cungo ile Amerika o'tirisidagi barliq masala aşkarı o'tirg'i chiqishi mumkin. Birinchi Tayvan to'g'risida gepi, ikkinchisi hamda aldig'ili bo'lmaydi Amerika'nı, emmiş o'tirg'i chiqishi mumkin. Bu sözde o'xshashli Maşan Shinbin ham izdan video filmida shunda qarab baqaydi vatandaşlar. Agar Cungo Kompartiyasi Rossiyaga qirg'icha qurollar, ajalli qurollarni setib beradigan bo'lsa, vaziyat qanday o'zgarishi mumkin? Xatarlik. Bu qatim Münxenda bu Wang Yi bilan davlat ishlar kotibi Antony Blinkenning ko'rishish ko'rish kayfiyati qarasangiz jiddilik. Biz shunday so'zladik sizlarga jiddilik. Mush ahvol ostida agar Cungo Kompartiyasi qirg'ich qurollar, ya'ni ajalli qurollarni Rossiyaga setib beradigan bo'lsa vaqtida Amerika Cungo o'tirisidagi munosabatlarning hammasi to'liq oshkorlangan yoki odamda bo'ldi. Johnson nima dedi? Aldab baqay dedi, aldiyolmadi, endi meni oshkorlamoqchi. Hazır vaziyet mana mushuga keldi vatandaş. Agar mushuning ichida Johnsonga misol keltirgan Tayvandan prezidenti Tsai Ing-wen Washingtonni ziyorat qildigan bo'lsa, mushu kulda oldimizda gapdilarda. Vaqtida vaziyat yana qanday bo'ldi vatandaş?
Dal şu kuni real dunyoda bo'layotgan ishlarning real ko'rinishini sizlarga oldurib uyattirib tursin. Hozir Wang Yi Moskvada ikki masala dedi. Biri Ukraina masalasi, ikkinchisi rayon xarakterlik masalalar bo'yicha Prezident Vladimir Putin bilan maslahatlashdi, so'zlashdi dedi. Hatta Prezident Vladimir Putin Wang Yi'ni qabul qildi dedi. Endi Wang Yi Moskvada nima deydi? Prezident Vladimir Putin nima talab qo'ydi? Buning o'zi katta gap vatandoshlar. Intayin katta gap. Hozir endi Jungo Rossiyadan ayrılanmaydigan, Rossiya Jungodan ayrılanmaydigan. Lekin bu ikki musabbetning birisi cho'qim halok bo'lsa, ikkinchi birisi mi agishlar halok bo'ladigan shunday bir vaziyat keldi vatandosh. Hozir Tayvan masalasida, Uyg'uriston masalasida Jungo Rossiyaga tayinish kerak. Rossiyani chin quchoqlash kerak. Hozir bo'layotgan ish shuga. Sen hozir xalqaro jamiyatning qarshilig'iga qaramay, Amerika Qo'shma Shtatlarining qarshi turishiga qaramay, Rossiyaga harbiy qurol-yarog' setib beraman. O'tgankisi 43 shakldagi qurollar emas yordam berganim, bu qatim 43 qurollarni, ajalli qurollarni setib beraman deganim, dunyo bilan qarshilashiman, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan qarshilashiman deganim. Şu Avrupa İttifaqı nima dedi? Oqibat eg'er dedi. Davlat ishlar kotibi Antony Blinken nima dedi? Ismini aytqilib bo'lmaydigan darajada oqibat eg'er. Chunki Kompartiyasi bu ishdan eg'er keladi dedi. Vaziyat mana shu yerda. Endi buning yana inchikilab kirishimiz mumkin-ti, biroq reallik aylanmagan masalalarni tasavvurdagi masalalarni sizlarga so'zlamayli qo'yaylik. Endi sizlar mushin tahlil qilib vatandosh bu ishlarda nima? Mushkullar Rossiya bilan Jungo o'tirishga munosabat qaysi darajaga, Jungo bilan Amerika o'tirishga munosabat qaysi darajaga yetib keldi? Masalan, cho'ng davlatlar o'tirishga munosabatlar qaysi darajaga yetib keldi degan masala. Vatandoshim, esingizda bo'lsin, Birinchi Dunyo urushi dunyoga kommunizm lagerini, Rossiya kommunizm lagerini opridi qildi. İkinci Dünya urushi dunyoga kommunizm lagerini, Iroq sharqdagi Jungo Kompartiyasi hukmronligidagi Jungoni dunyoga opridi qildi. Ikki qatimliq dunyo urushi ikki faşist davlat, ikki kommunist davlatni o'tirg'i chiqadi vatandosh. Endilikte dünya, 3. Dunyoga yuzlanib kelayotganda vaziyatning jiddiligi mushu darajaga yetdi. Oxiri ikki kompartiya davlati Rossiya va Jungo birlashib G'arb dunyosining demokratiyasiga, millatlarning mustaqil bo'lishidan iborat xalqaro yuzlanishga qarshi lager, qarshi kuch burib ittifoqlashmoqchi bo'layotdi. Dunyo bunga yo'l qo'ymaydi, ko'ryapsizlar. Nima dedi Prezident Joe Biden bugun Ukrainada demokratiya qad ko'tarib turibdi. Ukraina qad ko'tarib turibdi. Kiev shahri qad ko'tarib turibdi. Sizlarga adoqchi olaymiz. Hozir endi shu paytda Moskvada Rais Xi Jinpingning elchisi Wang Yi nima deydi? Onu ertəgün görürüz. Andın Wang Yi'nin 3. vazifesi Rais Xi Jinping'nin Moskva'nı ziyaret kılışığı yol tuzlaş. Yol eşir. Muşiken endi qalan təhlillerimizi asla keltirimiz vatandaşı. Hoş vaxt bulunla vatandaşlar.